O'sha ikki do'konda ham. Qanchadan o'zi bu ishlar? Har xili bor. Ochlar 500 mingdan 800 mingga bor. Mana 500 dan 800 mingga bor. Derazalarimiz 500 ming so'm, 550 ming so'mligi bor, 450 ming so'mligi bor. Razmeriga qarab o'zgaraveradi narxlar. Uchta xil ranglarimiz bor mana. Romlar shuni. Hayfet fasonlarimiz bor. Mana 7000 8000 dan qirg'iz puliga olib yurgan eshiklar mayli почти 2000 so'mdan to'g'ri kelyapti, do'stlar. 7000 8000 dan olib yurgan eshiklar. Mana high-tech eshiklar, koronalari bilan. Do'stlar. Mana shular kamida hozir 5000 so'mda Qirg'izistonda. Do'stlar, men hozir O'zbekistondaman. Bu ham o'zimizdan bor do'kon. Ko'payman, ko'p. Mana shularni mana 7000 so'mdan olib yuraverdik. Bu yerda yarim pulini yarim ekan. Biroz Buni ichidan olib chiqaveradi. Masalan, mana eshiklar, romlar koronalari bilan, do'stlar. Koronalari bilan, do'stlar. Nomerini qo'yib qo'yaman, WhatsApp nomerini qo'yib qo'yaman. Eshiklar mana. Eshikda ham koronalari bilan, do'stlar. Zamoylarni holatida almashtirib olasizlar mana. 3000 so'mdan to'g'ri kelyapti mo'lar. O'zbekistonda вообще arzonda, akfalar ham arzon. 20 dollardan akfa bormi, do'stlar? Mo'lay 7000 8000, kami 5000 dan olib yurganmizda. Eng kami. Bu xayteklari qaranglar.